Alaykum akalar, mana Payz kredit savdo markazidan video boshladik. Oltiariq tumani Tinchlik shaharchasi Hamzada, Hamzani центр, mana vokzal bor. Vokzalning oldida joylashgan nimalarimiz bor. Stullar va sapit, холодильник, kir moshina deysizlarmi, kreditdan boshlab naqd pulgacha kelinglar, olinglar, доставка lari qilib beriladi akalar. Bular oltita stullarimiz 1 700 000 so'm. Stollarimiz 1 600 000 so'm. Доставка lari bor. Butun Farg'ona, Hamza bo'yicha. Akalar. Bular bor mana. Bular 1 300 000 so'm ekan narxlari. Kelishgan xonasi bor. 100dan 1 700 000gacha asboblarimiz bor. O'tin narxlarda. Buni ham kelishgan xonasi bor. Kelaveringlar, hammalaringni kutib qolamiz. Mana kir mashinalarimiz bor akalar. 1 550 000 so'm. Ozgina kami bor, naqd pulga olsalaring kreditda oldindan nima to'lovi bor. To'lov qancha? Oldindan to'lovi yo'q ekan. Xo'p, yaxshi. Konditsionerlarimiz bor mana. 5 700 000 so'm kelinglar. Hammani tavsiya qilamiz Hamza shaharchamizga. Gaz plitalar bor mana. 2 800 000 so'm. 2 050 000. 2 450 000. Hamma yoqdan bor akalar, kelaverasizlar. Demaxodlargacha bor. 1 200 000. Mana kompyuterlar zo'ri keldi. 8 300 000 so'm. Telefonlar xorlari bor. Kelinglar, olinglar, ishlatinglar. Yaxshi kunlarga ishlasin. Bitta narsa olsalaring, mana Rossiyaga ketyapti. To'rtta umra yo'llanmamiz bor. Yutib olsalaring umraga, Saxoyat umraga jo'naysizlar. Kimda kim magazinchi bo'lsa, mana shunaqa холодильник lar olsa, mana shu yerdan arzon qilib berishadi akalar. Mana 6 700 000. Birinchi telefon qilgan odamga 6 million so'mga berishib yuboradi. Tez aloqaga chiqinglar. Mana kir mashinalar bor, televizorlar bor, ba'zi холодильник lar bor akalar. Bular ham 5 250 000 so'm. Birinchi telefon qilgan odamga 250 ming tushirib beriladi. Sizlar telefon qilinglar, bo'ldi. Aloqaga chiqinglar.